Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Deyarli bir oyli yozgi tanaffusdan so'ng futbol olami ko'rsatuvi yana efirda. 2-4 avgust kunlari O'zbekiston Superligasi 14-chi turning 3 bahsi bo'lib o'tdi. O'zPFL yaxshi niyatlar bilan Olimpiya terma jamoasi finalga yetib borishini inobatga olib, terma jamoaga o'yinchilar yetkazib bergan klublar ishtirokidagi bahslarni keyinroq muddatga qoldirilgan edi. Afsuski, olimpiyachilarimiz guruhdan chiqa olishmadi va barcha o'yinchilar o'z klublari ixtiyoriga o'z vaqtida yetib kelishdi. Lekin 3 kun ichida taqvimni o'zgartirish ilojsiz edi. Shu bois ham biz bugun faqat 3 bahsga to'xtalib o'tamiz. Ularning ichida eng e'tiborga moliki Andijon OKMK bahsi bo'ldi. Bu yil tashkil topganining 60 yilligini nishonlaydigan Andijon futbol jamoasi katta natijalarga erishishni niyat qilgan. Hozirda Superligada 5-chi pog'onani egallab turgan va mamlakat kubogi musobaqasida chorak final ishtirokchisiga aylangan burgutlar yozgi transfer oynasidan unumli foydalandilar va bir qancha o'zgarishlarni amalga oshirdilar. Klub ketma-ket 2 yil davomida foydali transferni amalga oshirdi va moliyaviy ahvolini ancha yaxshilab oldi. O'tgan yil O'zbekiston Superligasining eng yaxshi futbolchisiga aylangan Ruben Xebeni sotish orqali 200 mingdan ziyod dollar ishlab olgan andijonliklar endi yosh iqtidor Sherzod Esanovni Rossiya klubi Akronga 250 ming dollarga transfer qilishga muvaffaq bo'lishdi. Albatta, bu tahsinga sazovor ko'rsatkichlar, lekin barcha transferlar ham muvaffaqiyatli kechdi deb aytish mushkul. Andijon klubi hujjatlardagi kamchiliklar tufayli legioner darvozabon Maksim Sarrafni mavsum boshida PFL ro'yxatidan o'tkaza olmadi va birinchi davrada suriyalik posbon qaydnomaga kiritilmadi. Boshqa legionerlar Demir Imeri, Lukas Gurski va Shahram Samiyevlarga bildirilgan ishonch o'zini oqlamadi. Klub Imeri, shuningdek, yana 2 legioner Armin Boshnak hamda Nodari Kaftaradze bilan shartnomani bekor qilgan bo'lsa, hujumchilar Zgurski va Samiyev jamoada qolishdi. Biroq Xomikov ularni asosiy tarkibda o'ynatishiga ishonish qiyin. Mahalliy futbolchilardan Suhrob Berdiyev, Sunnatulla Abdullajonov va Shahboz Erkinovlar ham jamoa bilan xayrlashishdi. Yangi taklif etilganlardan eng mashhuri Andijon futboli tarbiyalanuvchisi Vagiz Galiulin bo'lib, faoliyatining asosiy qismini rus klublarida o'tkazgan va o'z paytida milliy terma jamoaga jalb qilingan Galiulin yana Andijonga qaytdi. Shuningdek, legionerlar serbiyalik 31 yoshli himoyachi Lyubisha Petsel hamda qozog'istonlik 19 yoshli yarim himoyachi Abinur Nurimbet Andijon safiga kelib qo'shilishdi. Damir Temberov esa Samarqandning Dinamo klubidan mavsum oxirigacha ijaraga olindi. O'kimka bilan bahsdan oldin burgutlar safida 2 yo'qotish bor edi. Abdug'od G'ulomov diskvalifikatsiya tufayli jamoasiga yordam bera olmasa, Islom Mamatkazin jarohati tufayli zaxirada qoldi. Bosh murabbiy Aleksandr Xamikov boshqa hamkasblaridan farqli ravishda yangi kelganlarni birortasini ham boshlanish tarkibga kiritmadi va avvaldan sinalganlar bilan o'yinni boshladi. Mavsum oralig'ida yoshartirish siyosatini amalga oshirgan OKMK klubi yozgi transfer oynasida katta o'zgarishlarga qo'l urgani yo'q. Yana bir yosh katta futbolchi Murodjon Toshmatovga javob berildi. Shuningdek, ishonchni oqlamagan legioner Milan Shikirbich bilan shartnoma bekor qilindi. Ular o'rniga 2 nafar legioner, 25 yoshli albaniyalik hujumchi Kledi Datsi hamda 27 yoshli xorvatiyalik universal Mikhail Klepach bilan shartnoma imzolandi va ular PFL ro'yxatidan o'tkazildi. Shuningdek, jarohat tufayli birinchi davrada jamoaga yordam bera olmagan Ruben Sanchez umumiy guruhga qo'shildi va maydonga tushishga tayyor. Faqatgina Shohrux Gadoyev va Sardor Mirzayevning jarohati hali to'liq bitmagan va ular endi umumiy guruhga qo'shilish arafasida. Andijon bilan o'yindan avval olmaliqliklar tarkibida ham 2 yo'qotish bo'lib, Obek Rustamov diskvalifikatsiya sabab qaydnomaga kiritilmagan bo'lsa, Islom To'xtaxo'jayev jarohati tufayli o'yin oldi mashg'ulotini o'tkazib yubordi. Mirjalol Qosimov yangi kelganlardan albaniyalik hujumchi Datsini asosiy tarkibga kiritdi va u markazdan joy oldi. Qanotlarda esa unga Ruben Sanchez va Xurshid G'iyosov ko'maklashdi. Jamoa safarda o'ynashiga qaramasdan murabbiy 4-1-4-1 hujumkor sxemasini tanladi va bu oxir oqibatda o'z samarasini berdi. Uchrashuvdan oldin O'zPFL Telegram kanali andijonliklar uchun qo'rqinchli statistikani e'lon qildi. Unga ko'ra, ma'lum bo'lishicha, Andijon OKMK bilan o'yinlarda 2011 yildan beri g'alaba qozona olmayotgan ekan, ya'ni 13 yil davomida. Lekin har qanday qora anana qachondir nihoyasiga yetadi va o'yin kuni Bobur arenaga tashrif buyurgan 15 mingga yaqin muxlis bu aynan shu bugun sodir bo'lishi uchun sevimli jamoasini tinmay qo'llab-quvvatladi. Bundan ruhlangan burgutlar o'yinni ko'tarinki ruhda boshladilar va 34 daqiqada hisobni ochishga muvaffaq bo'ldilar. Maydon egalarining pozitsion hujumini Ilhomjon Abdug'aniyev aniq zarba bilan yakunladi.
Bekmurodov to'pni sheriga qulay tarzda qoldirdi va Abdug'aniyev darvozani olis nuqtasini nishonga ola bildi. Oradan 3 daqiqa o'tib boshqa kam Rustam Lutfulin mehmonlar darvozasi tomon penalti belgiladi va mezbonlar hisobni oshirish uchun juda yaxshi imkoniyatga ega bo'ldilar. Farhodjon Sohibjonov raqib jarima maydoni ichida himoyachini aldab o'tganda Sardor Rahmonov uni yiqitdi va vaziyatga turgan hakam 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. VAR ham bosh hakam qarorini tasdiqlagandan keyin penalti tepishga ruxsat berildi va Levan Arveladze uni aniq bajarib hisobni 2-0 ga keltirdi. Bu g'alaba uchun yaxshi poydevor edi. Agar maydon egalari birinchi bo'lim so'ngida o'z darvozalaridan to'p o'tkazib yubormaganlarida. To'p autdan o'yinga kiritilgandan so'ng Xurshid G'iyosov uni darvoza tomon uzatdi va kerakli paytda kerakli joy tanlagan Kleydi Datsi bir tegilishda uni darvozaga yo'llab hisobdagi farqni qisqartirdi. Bu gol mehmonlar uchun juda muhim edi. Tanaffusda Mirjalol Qosimov bir o'zgarish orqali taktik sxemani, shu orqali esa o'yin nazoratini ham o'zgartira oldi. U kichik Qosimovni o'yinga olib, uning o'rniga hujumchi Aziz Xolmurodovni tushirdi va bu bilan uning shogirdlari 4-4-2 sxemasi bo'yicha harakatlana boshladilar. Bu esa maydon egalari uchun kutilmagan yurish bo'ldi. 65-chi daqiqada olmaliqliklar tezkor hujumni samarali yakunladilar. Ahmadaliyev to'pga bir teginishda Sanchesni qulay vaziyatga chiqardi. U darvoza yaqinidagi sherigini to'p bilan ta'minladi. Xolmurodovning zarbasidan so'ng mezbonlarni darvoza ustuni qutqardi, lekin yana kerakli paytda kerakli joyda hozir bo'lgan Datsi boshi bilan takroriy zarba yo'llab, o'kimka safidagi ilk 10 dayoq o'z dublini rasmiylashtirdi. Goldan so'ng Qosimov yana bir yurish qildi va Papavaning o'rniga yosh futbolchi Abror Savrasmoqovni maydonga tushirdi. Bu uning O'kimka safidagi debyuti edi. O'kimka hal qiluvchi gollarni o'yinni so'nggi 15 daqiqasida kiritishini boshqa jamoalar qatori Xomikov ham yaxshi bilgan va buni shogirdlariga uqtirgan bo'lishi tabiiy. Lekin nazariyada ko'rsatilgan muhim holat amaliyotda qo'llanilmadi. Natijada 79-chi daqiqada mehmonlar tezkor qarshi hujumni navbatdagi golga aylantirishni uddalashdi. Bunda Ruben Sanchez o'z mahoratini namoyish qildi. Dastlab u katta tezlikda raqibidan qochib ketdi, so'ng sovuqqonlik bilan himoyachini aldab darvozaga aniq zarba yo'lladi va jamoasi g'alabasini ta'minladi. Xamikov o'yinni qutqarish uchun Arsenaldagi bor hujumchilarni maydonga tushirdi. Biroq Qosimov ham taktik o'zgarishlar orqali o'yin muvozanatini saqlab qoldi va safarda muhim g'alaba bilan qaytdi. Xorijdan kirib kelgan so'zlar bog'lamasi super comeback bugungi o'yin burilishini ifodalab beradi. 0-2 hisobida mag'lub bo'layotgan jamoa kamdan-kam holatlarda o'yinni o'z tomoniga og'dira oladi. Mirjalol Qosimov va uning shogirdlari esa yana bir bor bu mushkul vazifani uddalashdi. O'z maydonida navbatdagi mag'lubiyatni qabul qilib olgan Andijon sovrinli o'rinlar uchun kurashda o'z imkoniyatlarini pasaytirib yubordi va endi asosiy urg'u kubok musobaqasiga qaratilsa ajab emas. O'kimka esa ochkolar soni bo'yicha nasabga tenglashib oldi va bir o'yin kam o'tkazgan qarshiliklarni izmiz ta'qib etishda davom etmoqda. Ushbu mavsumning ilk turida Bunyodkor o'z maydonida Qizilqumni qabul qilib, 1-3 hisobida mag'lubiyatga uchragan va bu tasodifdek tuyulgan edi. Lekin birinchi davrada Bunyodkorning muvaffaqiyatsizligi tasodif emasligi oydinlashdi. Hamma umidlar yozgi transfer oynasida edi. Unda Bunyodkor 9 nafar futbolchini, shu jumladan 3 nafar xorijlikni o'z safiga qo'shib oldi. Lekin natija o'zgarmadi. Navbatdagi mag'lubiyat va turnir nihoyasidagi autsayderlik maqomi. Birinchi davrani barqaror o'tkazmagan va kubok musobaqasida ham oldiga hech qanday jiddiy vazifa qo'ymagan Qizilqum jamoasi yozgi transfer oynasida ham katta o'zgarishlarni amalga oshirmadi. Tajribali himoyachilar Sherzod Fayziyev va Shahboz Jo'rabekov jamoani tark etishdi. Ular o'rniga Asror G'ofurov, Farruh Jo'rayev, Baxtiyor Qosimov hamda Xo'jamurod Tursunov Novoy klubi bilan shartnoma imzolashdi. Ikkinchi davraning ilk uchrashuvida Qizilqum qarshida Bunyodkorni qabul qildi va navoiyliklar asosiy tarkibida yangilardan 2 nafari, Bangladeshdan kelgan Asror G'ofurov hamda O'kimkadan kelib qo'shilgan Baxtiyor Qosimov maydonga tushdi. So'nggi pog'onalarni egallab turgan va umuman tarixida eng yomon natijalarni qayd etayotgan Bunyodkor esa yozgi transfer oynasida katta o'zgarishlarni amalga oshirdi. Ishonchni oqlamagan legionerlar Samir Zilkovich va Toni Yovich bilan shartnoma bekor qilindi. Yosh iqtidor Amirbek Saidov Serbiyaga yo'l oldi. Asosiy tarkibga yetarlicha imkon berilmagan Suhrat Izzatov, Mahmud Mahamadjonov, Farhod O'tkurov hamda Umid Sultonovlar boshqa jamoalardan qo'nim topishdi. Yana 3 nafar legioner, yaponiyalik himoyachi Itsuki Urata, xorvatiyalik 27 yoshli hujumchi Andrey Filipovich va albaniyalik 26 yoshli hujumchi Luis Kachori bilan shartnoma imzolandi. Shuningdek, mudofaa chizig'i kuchaytirildi.
Darvozabon Hamidulla Abdunabiyev, tajribali himoyachilar Boburbek Yo'ldoshev va Shahboz Jo'rabek qaldirg'ochlar bilan shartnoma imzolagan bo'lsalar, Aleksandr Zevadinov sobiq klubi ixtiyoriga qaytdi. Birinchi davrada Olimpikda o'ynagan, huquqiy jihatdan OKMKga tegishli bo'lgan Asadbek Rahimjonov va Ahmadulla Muqimjonov jamoaga ijara asosida qabul qilindilar. Ikkinchi davraning ilk bahsida asosiy tarkibning yarmidan ko'pi, aniqroq 6 nafari yangi o'yinchilardan tashkil topdi. Bangladeshdan chempion sifatida kelgan Boburbek Yo'ldoshevga darhol sardorlik bog'ichi topshirilgan bo'lsa, Shahboz Jo'rabekov, Ahmadulla Muqimjonov, shuningdek legionerlardan Itsuki Urata, Andrea Filippovich hamda Luis Kosauri ham boshlanish tarkibga kiritildilar. Bu ancha tavakkal yurish edi va keyinchalik bosh murabbiy Ilyos Zetullayev bu qarori xato bo'lganini o'zi ham tan olgan bo'lsa kerak. Har holda o'yindan keyingi matbuot anjumanida bugungi mag'lubiyat murabbiylar shtabi AB ekani haqida fikr bildirdi. Qizig'i birinchi davradagi bahsda Shahboz Jo'rabekov o'yin qahramonlaridan biriga aylangan, Bunyodkor darvozasini ishg'ol qilish bilan birga yana bir golli uzatmani amalga oshirgan ham edi. Bugun endi u qaldirg'ochlar safida maydonga tushdi. Biroq asosan o'z jarima maydoni yaqinida qoida buzishlar bilan yodda qoldi va ikkinchi bo'limda almashtirildi. Birinchi bo'limda yaqqol golga tortadigan vaziyatlar deyarli sodir bo'lmadi. Uchrashuvda hisob 57 daqiqada nominal mezbonlar tomonidan ochildi. Muhammadali G'iyosov sherigi bilan ajoyib kombinatsiyani amalga oshirdi. Undan to'pni qabul qilib olgan Kuxyanidze uning o'zini qulay vaziyatga chiqardi va G'iyosov aniq zarba bilan darvozani ishg'ol qildi. Mehmonlarning 3 nafar himoyachilaridan birortasi ham bu zarbaga to'sqinlik qila olishmadi. Goldan keyin Bunyodkor ustozi bir yo'li 3 o'yinchini almashtirdi. Yangilar Jo'rabekov, Muqimjonov va Filippovich o'z o'rinlarini eskilar Nurmurodov, Abduxoliqov hamda Ismonaliyevga bo'shatib berishdi. Bu bilan qaldirg'ochlarning o'yin sxemasi ham o'zgardi. Himoyada 3 futbolchi, Raso, Nurmurodov va Yo'ldoshev qolishdi. Qanot himoyachilari Urata va Olimjonov oldingi chiziqqa qo'shilishdi. Abduxoliqov va Kassori hujum chizig'iga joylashgan bo'lsa, Ismonaliyev ularga yordam berdi. Keyinchalik Rasul Yo'ldoshev va Mirjaxon Rahmatov ham legionerlarni almashtirishdi. Biroq javob to'pini kiritish hech kimga nasib etmadi. Jamshid Saidov esa asosan taktik o'zgarishlarni amalga oshirdi va g'alabani saqlab qolishga erishdi. Bu yil Bunyodkorni ikkala o'yinda ham mag'lub etgan Qizilqum qaldirg'ochlar uchun noqulay raqibga aylanib bormoqda. O'zaro so'nggi 6 uchrashuvning 5-tasida Navoiyliklar g'alaba qozongan bo'lsa, bir bahsda durang qayd etilgan. Umuman olganda esa qaldirg'ochlar so'nggi marta Qizilqumni Mirjalol Qosimov boshchiligida mag'lubiyatga uchratishgan. Shundan beri faqat salbiy natijalar. Superligada so'nggi 3 o'yinda o'z darvozasi daxlsizligini saqlab qolgan Jamshid Saidov shogirdlari ochkolar sonini 18 taga yetkazishdi va 9-chi o'ringa ko'tarilib olishdi. Bunyodkor Superligada ketma-ket 6-chi uchrashuvda g'alaba qozona olmadi. 2 durang va 4 mag'lubiyat. Qaldirg'ochlar bu mavsumdagi hozircha yagona va oxirgi g'alabasini 8-chi turda 21 may kuni Lokomotivga qarshi bahsda qo'lga kiritishgan edi. 11-chi turdagi Qizilqum Andijon uchrashuvida VAR hakami sifatida ishlagan Aziz Asimov o'sha o'yindagi qo'pol xatolari uchun navbatdagi 4 turga VAR hakamligi va yana 4 turga bosh hakamlikdan chetlatilgan edi. Oradan 2 12-chi va 13-chi turlar o'tdi va 14-chi turda aniqrog'i Metallurg Lokomotiv o'yinida Aziz Asimov hech narsa bo'lmagandek bosh hakam sifatida maydonga tushib keldi. Balki o'rtada qandaydir qoldirilgan uchrashuv yoki kubok musobaqalarida u ishlashi mumkin edi degan vaj bilan uning diskvalifikatsiya muddati kamaytirilgandir. Bundan bizning xabarimiz yo'q va umuman bu tushunarsiz hol bo'ldi. Superliga autsayderi Metallurgda ham katta ko'lamda o'zgarishlar ko'zga tashlandi. Dastlab jamoa boshqaruvini Samvel Babayan o'z qo'liga oladi degan gap-so'zlar urchigandi. Lekin uning kutilmaganda jarohat olishi hozirgi murabbiylik faoliyatida tanaffus e'lon qilishiga olib keldi. Bekobodliklar boshqaruvi hozircha uning yordamchilari Grigoriy Kolosovskiy hamda Denis Tamantsevga topshirildi. Hozircha deyishimizning sababi Babayan istalgan paytda bosh murabbiylikni o'z qo'liga olishi mumkin va buni uning amaliyotida bor. Navbahorga ham dastlab Viktor Jalilov bosh sifatida tayinlangan va keyinchalik Babayan boshqaruvni o'z qo'liga olgan edi. Bu hol takrorlansa biz ajablanmaymiz. Birinchi davrani g'oyasida bekobodliklarga ustozlik qilgan Ilyos Qurbonov ham Kolosovskiyga yordam bermoqda. Davralar oralig'ida 3 nafar legioner, Davron Ergashev, Rizo Yazdandost va Boban Jorjevich bilan shartnoma bekor qilindi. Mirg'iyos Sulaymonov va Sardar Abdurayev ham bekobatni tark etishdi. Toshkent viloyat jamoasi 11 nafar futbolchini o'z PFL ro'yxatidan o'tkazdi. Jumladan, Odil Abdumajidov, Asadbek Sobirjonov, Abbos Ergashboyev,
Kamron Hamroyev, Azbek Pirmuhammadov, Abubakir Ashurov, Kamron Omonov, Shahboz Abduvaliyev, Davron Hoshimov jamoa bilan shartnoma imzoladi. Shu bilan birga tarkibga ukrainalik Oleksandr Kucherenko hamda chernogoriyalik Balsa Sekulich qo'shildi. Demak, ikkinchi davrada biz yangi metallurgni ko'ramiz va bu musobaqa jadvaliga qanday ta'sir ko'rsatishini mavsum oxirida bilib olamiz. Ikkinchi davraning birinchi bahsini oldim. Bekobodliklar safida jiddiy yo'qotishlar bor edi. Iskandar Shoqulov va Abror Toshqo'ziyev diskvalifikatsiya tufayli maydonga tusha olmasdilar. Zabihullo O'rinboyev jarohatidan forig' bo'lgan bo'lsa-da, endi umumiy guruhga qo'shildi va murabbiylar tavakkal qilmay uni zaxirada qoldirdilar. Kolosovskiy yangi kelganlardan 5 nafari: Aleksandr Kucherenko, Azbek Pirmuhammadov, Davronbek Hoshimov, Asadbek Sobirjonov hamda Balsa Sekulichlarga boshlanish tarkibdan joy berdi. Lokomotiv 2-chi davraga tayyorgarlikni xorijda o'tkazgan kamsonlik klublardan biri hisoblanadi. Yangi bosh murabbiy Aleksandr Kristinin boshchiligida temiryo'lchilar davralar oralig'ida yig'inni Turkiyada, dengiz sohilida o'tkazdilar. Tarkibda sezilarli o'zgarishlar amalga oshirildi. Avvalgi murabbiy taklif qilgan 2 nafar legioner, Damian Krajnik va Ivan Bulatovich bilan shartnoma bekor qilingan bo'lsa, 2 nafar Komilovlar, Dilshod va Sherzod, shuningdek, Izzatilla Abdullayev ham jamoa bilan xayrlashishdi. Yangi taklif etilganlarning barchasiga bosh murabbiy Aleksandr Kristinin o'zi bosh qosh bo'ldi va birinchi navbatda u sobiq shogirdi Qirg'iziston milliy terma jamoasi a'zosi Valeriy Kichinni o'z huzuriga chorladi. Shuningdek, Mikhail Gashenkov, Konstantin Bazilyuk hamda Rustam Qolnazarovlar ham legionerlar safini to'ldirishdi. Birinchi davrada oilaviy sabablarga ko'ra jamoasi qolgan Dilshod Jo'rayev temiryo'lchilar bilan shartnoma imzolagan bo'lsa, Olimpikdan Tebur Mamasidiqov Loko ixtiyoriga kelib qo'shildi. Metallurg bilan o'yinda Aleksandr Kristinin yangi taklif etilgan barcha legionerlar: Valeriy Kichin, Konstantin Bazilyuk, Rustam Xonnazarov hamda Mikhail Gatsenkolarni boshlanish tarkibga kiritdi. Kolosovskiy shogirdi Davron Hoshimov bilan avval Paxtakor, keyinchalik Navbahorda birga ishlagan. Ya'ni uni aniqroq maydondagi qo'polligini yaxshi biladi. Metallurgga taklif etilganda ular orasida qanday suhbat bo'lib o'tgani bizga qorong'u. Lekin Hoshimov 3-chi daqiqadayoq raqibi Sanjar Tursunovga nisbatan qo'pol o'ynadi va bosh hakam Aziz Asimov tomonidan ogohlantirdi. Biroq bosh hakam Rahimbek Karimov holat qizil kartochkaga tortishi mumkinligi sababi Hoshimov raqibining oyog'i himoyalanmagan joyini bosganligi borasida ma'lumot berdi. Asimov monitorga kelib holatni ko'rdi. Bir narsa aniq: Asimov superligani sog'inib qolmoqda. Monitordan maydonga qaytganida boz ustiga o'yinning boshida u jazolamoqchi bo'lgan futbolchini oldiga yugurib borsa bo'lardi. Lekin u hammani e'tiborini o'ziga tortib, bamayli xotir yurib bordi. Orada qo'l harakati bilan futbolchiga "O'zing bu yerga kel" degan ishorani bildirdi va yakunda Hoshimovning sarig'ini bekor qilib, unga to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka ko'rsatdi va maydondan chetlatdi. Shu tariqa mezbonlar o'yinning boshidayoq bir kishi kam bo'lib qoldilar va ularning butun o'yinga mo'ljallangan strategiyasi ishdan chiqdi. Metallurg ustozi o'zgarish qilmagan bo'lsa-da, vinger sifatida o'ynashi lozim bo'lgan G'ofurbekov o'ng qanot himoyasini ham yopishiga to'g'ri keldi va bu Bekobodliklar hujum chizig'ini susayishiga olib keldi. Oldingi chiziqda esa faqat Sekulich qoldi. 23-chi daqiqada bosh hakam yana VAR'ga murojaat qildi. Sababi raqib jarima maydoni ichida Metallurg a'zosi Kerim Palich yiqitilgan va holat penaltiga tortishi mumkinligi borasida Azimov yana monitor yoniga keldi. Holatni o'rgangach maydonga qaytdi va Lokomotiv darvozasi tomon 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Marko Milichkovichning zarbasini Loko posboni Suhrobjon Sultonov qaytargandi. Biroq to'p darvoza ustunidan baribir to'rga borib tushdi va hisob ochildi. Tanaffusda Kristinin bitta o'zgarishga qo'l urdi. U Xonnazarovni o'yindan olib, uning o'rniga Lazbek Mirzayevni maydonga tushirdi. 55-chi daqiqada Asimov yana 11 metrlik nuqtaga ishora qildi. Bu safar mehmonlar foydasiga. G'ofurbekov o'z jarima maydoni ichida raqibiga nisbatan qo'pol o'ynadi va bosh hakam penalti belgiladi. Valeriy Kichin uni aniq amalga oshirdi va hisob tenglashdi. Shundan so'ng murabbiylar o'zgarishlarni amalga oshirdilar. Metallurgda Sobirjonov va Sekulich o'z o'rinlarini Sharipov va Ergashboyevga bo'shatib bergan bo'lsa, Lokomotivda Gashenkov, Hakimov, Turdaliyev va Bazilyuk o'yindan olinib, ular o'rniga Sindarov, Abdunabiyev, Hasanov hamda Shodiboyevlar maydonga tushdi. Bugungi bahsda mehmonlarni yana bir yangi legioneri Bazilyuk ham o'z nomini tabloga yozdirib qo'yishi mumkin edi. Biroq uning bosh bilan bergan zarbasini Metallurg posboni Rahimjon Davronov ajoyib save bilan qaytardi va jamoasini mag'lubiyatdan qutqarib qoldi.
Deyarli butun o'yin davomida bir kichik gol bo'lishiga qaramasdan, temiryo'lchilar o'yinchilar sonidagi ustunligini hisobda aks ettira olmadilar. Metallur qo'lga kiritilgan bir ochko evaziga Bunyodkor bilan tenglashib oldi va qo'shimcha ko'rsatkichlar bo'yicha so'nggi o'rinni tark etdi. Lokomotiv hali ham xavfli zonalarni tark etgani yo'q va ikkinchi davrada ham temiryo'lchilarga oson bo'lmasligi aniq. O'KMK safardagi muhim g'alabasi evaziga Nasafga tenglashib olgani inobatga olinmasa, bo'lib o'tgan 3 uchrashuvdan so'ng musobaqa jadvali jiddiy o'zgarishga yuz tutmadi. E'tiboringizga musobaqa jadvali hamda keyingi tur anonsini havola qilamiz. Demak, 2-chi davraning ilk 3 ta o'yinida O'KMK Andijonni, Qizilqum esa Bunyodkorni mag'lub etdi. Metallur Lokomotiv bahsida durang qayd etildi. Turning qolgan 3 o'yini 20-22 avgust oralig'iga, yana bitta o'yin esa noma'lum muddatga qoldirilgan. 2-chi davrada chempionlik uchun kurash hal qiluvchi pallaga kiradi. Yozgi transfer o'ynasa tarkibini kuchaytirgan klublar g'oliblikka asosiy da'vogar hisoblanishadi. Hozircha jadvalning yuqori 8-ligidagi klublar bu poyga ishtirokchilari hisoblanishadi. Ushbu mavsumda faqat so'nggi o'rin egasi to'g'ridan-to'g'ri Proligaga tushib ketadi va ana shu yagona jamoa bo'lmasligi uchun kurash Lokomotiv, Metallurg va Bunyodkor o'rtasiga ketishi borgan sari oydinlashmoqda. 15-chi tur bahslari 9-12 avgust oralig'ida bo'lib o'tadi. Ungacha esa O'zbekiston Kubogi chorak finalining 3-ta uchrashuvi bo'lib o'tadi. Ertaga Surxon Samarqandda Proliga vakili Xorazmni qabul qiladi va termizliklar yarim finalga chiqish uchun juda yaxshi imkoniyatga egalar. Inninga chorak finalning markaziy bahsi o'tkazilib, Jizzaxda Sog'diyona va Navbahor klublari to'qnash keladilar. Qizilqum esa Qarshi shahrida Andijonni qabul qiladi. Chorak finalning yana bir juftligi Bunyodkor va Paxtakor ishtirokidagi poytaxt derbisi 15 avgust sanasiga belgilangan. Mana siz futbol muxlislari, ko'rsatuvimizning bugungi soni nihoyasiga yetdi. Nasib qilsa sizlar bilan 8 avgust kuni diydorlashamiz hamda O'zbekiston Kubogi chorak finalining 3 bahsi to'g'risida fikr almashamiz. Ungacha esa xayr, doimo sog' bo'ling.